Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Bugun biz sizlarga SMM sohasini onlayn dars sifatida birinchi taqdimotini ko'rsatamiz. Birinchi bor SMM nimaligi haqida gaplashib o'tsak, SMM bu social media marketing, ya'ni ijtimoiy media marketing so'zlari jamlanmasini qisqartmasdan olingan bo'lib, ijtimoiy tarmoqlar Facebook, Instagram, Telegram, LinkedIn, Twitter, TikTok shunga o'xshagan tarmoqlarda marketing yuritish, ya'ni brand, kompaniya tashkilotida yoki shaxsiy brendni tanitish undagi muxlislar sonini oshirish hamda savdo aylanmasini yaxshilashdan iborat bo'lgan soha hisoblanadi. Oldinlari SMM sohasi haqida ko'pchilik yaxshi ma'lumotga ega bo'lmagan bo'lsa ham, hozirda bu sohaning aktualligi, ya'ni dolzarbligi juda ham ko'tarilib ketmoqda. Buni biz katta bizneslardan, undan tashqari yangi boshlayotgan startaplardan ham ko'rib chiqsak bo'ladi. Ma'nosi shuki, oldin o'zini biznesini yo'lga qo'yib, keyinchalik marketingga muhtojlik sezgan kompaniyalar sekin-sekinlik bilan SMMga e'tibor berishni boshlashgan bo'lsa, hozirgi paytda oldin odamlar marketing jihatini o'ylab, keyin o'zini biznesini boshlaydigan bo'lib qolgan. Bu albatta yaxshi, chunki biznes bilan biznesdagi jarayon bilan birga marketingni ham qo'shma tarzda yurib borishi ancha tezroq rivojlanishga yordam beradi. Men SMM aktualnosti to'g'risida gapirdim. Aktualis, haqiqatda hozir SMM sohasini dolzarbligi juda ham baland. Sababi har bitta fuqaro, deyarli O'zbekiston fuqarolarini 3dan 2 qismi desak ham bo'ladi, ijtimoiy tarmoqlarni faol foydalanuvchisi. Sohani aktualis, ya'ni dolzarbligi haqida gapiradigan bo'lsam, nega aynan SMM? Nega boshqa marketing usullaridan foydalanmaymiz? Nega saytlar orqali reklama bermaymiz? Nega aynan ijtimoiy tarmoqlar orqali berganimiz ma'qul? Sababi O'zbekistondagi internet foydalanuvchilarini qo'lidagi ustroysi, ya'ni vositalari bilan bog'liq. Sababi chet el davlatlarida, xususan Amerika hamda Yevropaning bir qator davlatlarida insonlar kompyuter olganligi uchun internetga kirishgan. Bizda insonlar smartfon, qo'l telefonidan foydalanishni boshlaganlari sababli internetdan foydalanishadi. Shu sababli bizda kompyuterlarda kirish qulay bo'lgan saytlar orqali emas, telefonda kirish qulay bo'lgan ijtimoiy tarmoqlar orqali marketing yuritish ancha effektli hisoblanadi. Biz insonlar bilamiz, eng kamida Telegramdan foydalanamiz har doim. Telegramdan foydalanishdan tashqari Instagram, Facebook kabi boshqa ijtimoiy tarmoqlarda ham akkauntlarimiz bor. Ulardan ham haftada 1-2 marta xabar olib turadigan odatimiz bor. Insonlar qachonki o'ziga qulay bo'lsa, o'zini boshqa ishlardan bo'sh sezgan paytlarda, o'zlari xohlagan vaqtlarda ijtimoiy tarmoqqa kiradilar. Bunda reklama berish juda ham yaxshi effekt beradi. Chunki biz qanaqadir kino ko'rib o'tirgan paytimizda chiqib qoladigan reklama, futbol tomosha qilayotganimizda chiqadigan reklama, yo'lda ketayotganimizda bannerlarda ko'radigan reklamalarimiz hozirgi kunda eski zamon sarqiti, ya'ni umuman qoloq reklama sifatida уже bizani hayotimizda sekin-sekin chiqib ketyapti. Lekin SMM sohasi rivojlangani bilan bu sohada konkurensiya, ya'ni raqobatchilik ham ko'payib ketyapti. O'zini boy aytganimdek, katta biznes egasi deb hisoblagan odam ham, yangi startup boshlayotgan odam ham o'zini SMMni, ya'ni ijtimoiy tarmoqlardagi kanallarini rivojlantirishga harakat qilishadi. Bunda odamlar reklamadan zerikishni boshlashadi. Ya'ni qaysi brendga, qaysi ijtimoiy tarmoqqa kirsangiz, qanaqadir brendni, qanaqadir tashkilotni reklamalar chiqib qoladi. Mana mana shu vaziyat SMMchilarga kuchli bo'lishi hamda aql bilan ish tutishi vazifa qilib qo'yadi. Qachon bizani reklamalarimiz effektli bo'ladi? Qachonki biz unga kreativ yondashsak. Kreativlik o'zi nima? Bu birinchi fikr, ya'ni bitta narsa haqida bitta fikr bo'ladigan bo'lsa, bu yerda o'sha narsa haqida umuman boshqacha ikkinchi fikr bo'ladi. Kreativ inson ikkala fikrdan ham ozgina-ozgina qismlarni olib, o'rtada o'zini butun bir fikrlar majmuini jamlashtirib, uchinchi fikrni yasaydi. Va mana mana shu yasalgan fikr kreativ bo'ladi. Agar SMM mutaxassisi o'zida kreativlikni odat qilib olgan bo'lsa, uni har bitta postlari, har bitta qo'yayotgan maqolalari juda ham katta qiziqish bilan o'rganiladi. Foydalanuvchi SMM qo'ygan kontent orqali, ya'ni maqolalar, postlar orqali bilim oladi, o'rganadi, hordiq chiqaradi, tekin sovg'ilar kutadi hamda do'stlari bilan muloqot qiladi, o'zining emotsiyalari bilan, o'zining fikrlari bilan almashadi, o'rtoqlashadi. Bu paytda biz aynan mana mana shu jarayonlarni, ya'ni o'rganish, bilim berish,
emotsiyalar bilan ulashish, hordiq chiqarish, tekin sovg'alar bilan xursand qilishlar orqali o'zimizni brendimizni boshqa foydalanuvchilarning orasida bemalol mashhur qilishimiz mumkin. Bunga qanaqa qilib erishamiz? Bizani har birta maqolamiz reklama bo'lib qolish kerak emas asosan. Hozir aytib o'tganimdek, odamlarga faqatgina reklamamizni beraversak, ular haqiqatda zerikishadi. O'zimizdan ham misol, kino ko'rayotgan paytimizda reklama chiqsa, o'sha reklama degan narsani sotib olish ehtimolimiz kam. Yo'lda ketayotganimizda ko'rgan bannerdagi reklamamiz orqali ham nimadir xarid qilishimiz ehtimoli kam. Lekin mana shu videoni ko'rayotgan juda ham ko'pchilikli ijtimoiy tarmoq orqali nimadir xarid qilgansizlar, qaysidir kurslarga borgansizlar, nimalagadir obuna bo'lgansizlar yoki dastavka orqali chaqirtirgansizlar o'sha narsani. Sababi ular reklama qilishni bilishgan. SMM nima uchun kerak? SMM brend taniqliligini oshiradi. Haqiqatan ham odamlar bitta brend haqida yaxshi ma'lumotga ega bo'lishmasa, ijtimoiy tarmoqlarda aylangan reklamalar orqali o'sha brendni tanishadi. Ertaga magazinini yoki ofisini, kafesini ko'rishganligida shu brendingini eslashadi. Ya'ni ijtimoiy tarmoq orqali eslashadi. Sodiqlikni ta'minlaydi desam ham, haqiqatan esimim sodiqlikni ta'minlaydi. Ya'ni bitta joyga, bitta brendga, bitta kompaniya tashkilotiga mijoz bo'lgan odam o'sha kompaniyani ijtimoiy tarmoqdagi sahifasini qidiradi. 90-95% holatda xuddi shunaqa qidirish holatlari bo'ladi va odamlar bir marta mijoz bo'lgan brendiga ikkinchi marta yana sodiqroq mijoz bo'ladi. Ya'ni ijtimoiy tarmoqlarda ham obuna bo'lishadi. Keyingisi PR, ya'ni public relationship. Jamiyat bilan muloqot. O'zimizning obunachilarimiz bo'ladimi, mijozlarimiz bo'ladimi, o'shalar bilan to'g'ridan-to'g'ri muloqot qilishimiz uchun ham ijtimoiy tarmoqlarda juda ham zo'r imkoniyatlar yaratilgan. Misol uchun, bizaga yoqqan postga like bosamiz. Bizaga qanaqadir emotsiya ulashgan post haqida izohlar qoldiramiz. Bir-birimizga o'sha postlarni ulashishimiz mumkin. Yoki bo'lmasa, to'g'ridan-to'g'ri o'sha brand vakillari bilan, SMMchilar yoki aloqachilar bilan direct messenger yoki Telegram orqali bemalol gaplashishimiz mumkin. O'zimizga kerakli ma'lumotlarni olishimiz ham mumkin. Keyingisi, iste'molchilar bazasini yig'ish hamda ularni talab takliflari bilan tanishish mumkin. Haqiqatan ham SMM foydalanuvchilari bizaga katta baza, ya'ni mijozlarimizni qanaqaligini, ular kim, yoshi qanaqa, qayerda yashashadi, nimalarga qiziqishadi, ularning ijtimoiy holati qanaqa, talabami, o'quvchimi, ishchimi, nafaqaxo'rmi, qiziqishlari nimaga qiziqadi? Ko'proq sportga qiziqadimi? IT-gami, san'atgami yoki boshqa bilimlarga, boshqa qiziqarli narsalarga ehtiyoji balandmi? Shunaqa narsalarni o'rganib, ularni bazasini yig'ishimiz mumkin bo'ladi. Keyingisi, sayt, blog yoki do'konga tashriflar ko'paytirish. Haqiqatan ham ijtimoiy tarmoqlar orqali biz o'zimizni asosiy bazamizni, asosiy takliflarimizni joylashgan saytimizga, blogimizga yoki bo'lmasa, o'zimizni ko'chadagi do'konimizga ham insonlar tashrifini oshirsak bo'ladi. SMM biznesga ta'siri O'zbekiston bozorida o'rtacha hisobda mijozlar sonining o'sishi bilan hisoblangan. Bunda 1-2 oyda mijozlar soni o'rtacha 36%ga, 3-4 oyda 43%ga, 5-6 oyda esa 58%ga oshgan. Misol uchun agar mana 1000 ta mijozim, doimiy mijozlarim bo'ladigan bo'lsa, o'zimni biznesimga SMM qo'shganimdan keyin mana 1000 ta mijozim 1-2 oy ichida 1360 tagacha oshishi mumkin. O'rtacha hisobda. Bundan ko'p ham bo'lishi mumkin, bunga ozgina yetmay qolishi ham mumkin. 3-4 oyda shu 1360 tanmi yana 43% qo'shiladi. Keyingi 5-6 oyda yana 58% oxirgi hisobdan qo'shilib boradi. Bu sonlar orqali ham biz SMMning biznesga ancha ijobiy ta'sir qilishini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Shu bilan bizning SMM to'g'risidagi birinchi darsimiz o'z nihoyasiga yetib bormoqda. Biz xudo xolasa keyingi darsda SMMda qanday postlar qo'yilishi, SMMchilarga O'zbekiston bozorida qanday narxdagi oyliklar taklif qilinishi hamda SMMchilar boshqa mijozlarni o'zlariga qaratish uchun nimalarga e'tibor berishlari kerakligi haqida o'tamiz. Bizning kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. O'zingizga yoqqan mavzuda yoki o'zingiz bilishni istagan mavzudagi savollaringizni izohlarda qoldirishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat.